Xola, oldin boshqa joyda massaj olganmisizlar? Boshqa o'zlaringda yo boshqa klinikada o'sha olgan massajlaring bilan buni farqi bor ekanmi? Ha, bor ekan albatta. O'zimizda oldik. Hozir shu yoshgacha kelgungacha o'zimizda olib keldik, lekin natija ko'rmadik. Xudoga shukur, mana Yorqinjonni oqtarib topib kelib, Ulug'bek davolovchi vrachimiz, Nuriddinjon massajchimiz, Xudoga shukur, mana ikkinchi kurs лечения da natijalarimiz yaxshi. Ikkinchi kurs лечения larning uchinchi kuni, ha, bugun, ha? Uchinchi kuni, Xudoga shukur. Xursandmisiz, xola? Xursandmiz, rahmat. Xizmatlaringga rozi bo'linglar. Biz rozimiz. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xohlasa, xola, bundan ham yaxshi bo'ladi. Bizni bemorlarimiz chetdan yaxshi bo'lib chiqib ketsa, biz xursandmiz. Biz natija qilsak, o'zimiz uchun natija qilamiz. O'zingiz aytmoqchi, mana yaxshi natija oldilaring. Bizga ishonganlaring uchun sizlarga ham rahmat.